1 apreldan boshlab koronavirus infeksiyasiga qarshi ommaviy emlash tadbirlariga start berildi. Emlash jarayonlari uchun 4000 nafardan ortiq shifokor va 11000 nafardan ziyod o'rta tibbiyot xodimi jalb qilingan. O'zbekistonda birinchilardan bo'lib aynan koronavirus kasalligiga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lish orqali kasallikni yuqtirib olish ehtimoli yuqori bo'lgan tibbiyot xodimlari hamda 65 yoshdan oshgan shaxslar emlanmoqda. Muxbirlarimiz jarayondan xabar beradi. Pandemiya butun dunyoda boshlangan vaqtdan buyon unga qarshi vaksina tayyorlash, mukammal dori vositalarini yaratish bo'yicha yuzlab davlatlarning olimlari tadqiqot ishlarini olib borishayotgani haqida hammamiz ma'lumotga egamiz. Qolaversa, emlash ishlari o'tkazilgan mamlakatlar vaksina turlari ularning ta'sir doirasi xususida deyarli har kuni ommaviy axborot vositalarida xabardor bo'lib bormoqdamiz. Yurtimizda ham 65 yoshdan oshgan aholi va tibbiy xodimlar ro'yxati shakllantirilib, emlash ishlari uchun kerakli barcha sharoitlar hozirlandi. Respublikamizning oila poliklinikalarida emlash jarayonlari boshlandi. Ijodiy guruhimiz bilan poytaxtimizdagi Yunusobod tumanida joylashgan 49-chi oilaviy poliklinikasidamiz. Kelgan fuqarolarimizni filtrdan o'tkaziladi. Isitmasini o'lchab, ro'yxatdan o'tib, aholi emlash xonalariga birin-ketin kirishi boshlashadi. Hozir bizda 2 xil vaksina keltirilgan, AstraZeneca va Xitoy-O'zbekiston birgalikdagi ishlab chiqarilgan ZFUZ vaksinalari shu aholini xohishiga qarab bu yerda shu emlash jarayoni o'tkaziladi. AstraZeneca vaksinasi bilan emlanadigan aholi 2 marta emlanadi, 1 oy oralig'ida. Xitoy vaksinasi bilan emlanuvchi aholi 3 marotaba emlanadi, bu ham 1 oy muddat oralig'ida emlanadi. Husniddin Muhiddinov 1948 yilda tug'ilgan. O'tgan davr mobaynida COVID-19 bilan kasallanmagan. U ham bugun ro'yxat asosida vaksina qabul qildi. Qaysi vaksinani oldingiz? Xitoy bilan O'zbekistonni birgalikda tayyorlagan vaksinasi. O'shani oldim. Xohlaganingizni olarkansiz. Va bu vaksinani qilish ham majburiy emas ekan. Xohishingizga qarab xohlaganini olasiz, xohlasangiz olasiz, xohlasangiz umuman olmas ekansiz. Emlash jarayonlari qanday o'tdi? O'zingizni qanday his qilyapsiz? Hozircha yaxshi. Hozir qilishdi. Mana bu yoqqa kirib, hali kuzatish xonasiga kirib o'tiribman. Yarim soatcha o'tiriladimi taxminan? Hozir ko'ramiz endi. Bu xonamiz emlashdan so'ng kuzatuv xonasi. Emlash olgan fuqarolarimizni emlashdan so'ng 30 daqiqa mobaynida shu yerda kuzatuv ostida bo'lishadi. Bu yerda xonamizda shu COVID vaksinasi to'g'risida eslatmalar berilib, bular shifokor nazorati ostida bo'lishadi. Sirdaryo viloyati markazi Guliston shahrida ham 9 emlash punktlarida COVID-19 infeksiyasi uchun vaksinatsiya tadbirlari boshlandi. Olib kelingan vaksinalar 11000 nafardan ortiq aholi uchun bo'ljallangan. Bundan tashqari yana bosqichma-bosqich viloyatimizga vaksinalar olib kelinishi rejalashtirilgan. Shahardagi mavjud emlash punktlarida bittadan emlash hamda mobil emlash brigadalari tashkil etilib, ularga malakali shifokor va emlash hamshiralari biriktirildi. Bemorlar uchun barcha tibbiy sharoitlar yaratilib, ularning salomatligi shifokorlar tomonidan kuzatuv ostiga olingan. Bu yerga ixtiyoriy ravishda keldim. Meni tibbiy ko'rikdan o'tkazdi. Isitma bormi, yo'tal bormi, yo'qmi, hammasini tekshirib olishga ruxsat berishdi. Qabul qilib oldim. Hozir ahvolim yaxshi. Emlash kasallikning oldini olishda eng muhim va ishonchli tibbiy muolaja hisoblanadi.